Uchtepa tumani Shirin ko'chasida joylashgan Respublika ixtisoslashtirilgan dizayn maktabi ro'parasida yo'l harakati xavfsizligi xizmati ekspozitsiya montaj bo'linmasi xodimlari tomonidan tugmali svetofor o'rnatildi. Piyoda qatnov qismiga chiqmasdan oldin tugmani bosish orqali o'zi uchun svetoforning, ya'ni piyodalar svetoforining yashil chirog'ini yondiradi va transportlar svetofori ushbu vaqtda qizil chiroqqa o'tadi. Piyoda xavfsiz yo'lni kesib o'tishi mumkin bo'ladi. Ayni vaqtlarda Sergeli tumani Junarix ko'chasida Ma'rifata masjidiga kirish joyida transport vositalarining harakatini tartibga solish, piyodalarning xavfsizligini ta'minlash maqsadida ekspozitsiya montaj bo'linmasi xodimlari tomonidan svetofor qurilmalari va tegishli yo'l belgilarini o'rnatish ishlari amalga oshirilmoqda. Sergeli tumani Junarix ko'chasida Ma'rifata masjidiga kirish joyida svetofor moslamalari o'rnatilib, ishga tushirildi. Endilikda yo'l yotiq chiziqlarini chizish ishlari amalga oshiriladi. Barcha haydovchilardan hushyor bo'lib, e'tiborli bo'lib harakatlanishlarini so'rab qolamiz. Hozirda Olmazor tumanidagi Qoraqamish 2-chi ko'chasidamiz. Mazkur ko'chada transport vositalarining serqatnovligi, piyodalar gavjumligi inobatga olinib, harakatni tartibga solish maqsadida svetofor moslamalari hamda tegishli belgilarni o'rnatish ishlarining dastlabki jarayonlari boshlandi. Tez fursatlarda o'rnatish ishlari yakunlangandan so'ng harakat to'liq svetofor nazoratida bo'ladi.